Assalomu alaykum azizlar, qadrdonlar. Efirda Salom Toshkent dasturi. Bugun seshanba va biz sizga yaxshi kayfiyat taqdim etish maqsadida efirdamiz. Har nafas imkoniyat, har lahza mo'jiza. Mana shunday mo'jizali kunda siz bilan fayzli, samimiy dasturimizda yana jonli efir orqali diydor ko'rishib turganimizdan g'oyatda mamnunmiz. Albatta, juda ham mamnunmiz va qadrli teletomoshabinlar, bizda bir yangilik bor siz uchun atalgan. Demak, Salom Toshkent dasturida yangi boshlovchi Azizaxon bugundan boshlab o'z faoliyatini boshlaydilar. Azizaxon, Salom Toshkent oilasiga xush kelibsiz. Xush ko'rdik. Xushvaqt bo'ling, rahmat sizga kattakon. Mana shunday quvonch bilan, tabassum bilan, iliqlik bilan o'z jamoangizga qabul qilib olganingiz uchun. Bir gap bor, kelin kelsa aytishadi, qadamlari qutlug' kelsin deya. O'ylaymanki, qadamlar qutlug' kelib, bugun ham ajoyib, qiziqarli, ko'tarinki kayfiyat bag'ishlaydigan efirni birgalikda teletomoshabinlarimizga taqdim etamiz. Albatta, va o'ylaymizki, dastur yana ham jozibali bo'lib boraveradi. Nimagaki, bu dasturga siz albatta o'zingizning mana shunday shirin kalomlaringiz bilan, so'zlaringiz bilan va yaxshi bir ma'lumotlaringiz bilan yanada bir joziba, yanada bir ko'tarinki kayfiyat taqdim etasiz degan umiddamiz. Albatta. Azar, dastur davom etadi. Endi esa sekinlik bilan mehmonlarimizni ham chorlasak bo'ladi. Ayzaxon, nima dedingiz? To'g'ri aytasiz. Bilasizmi, Mansur, o'zbek xalqi san'at shaydosi, san'at gadosi. San'atsevar va san'atkor xalqimizning shunday merosi, navolari, kuylari borki, ularsiz hayotimizni tasavvur qilish qiyin. Nega aynan san'at haqida, musiqa haqida so'z ochdim? Endi siz davom ettirsangiz bo'ladi. Albatta, bejiz mana shunday so'z ochmadilar. Nimagaki, studiyamiz mehmoni ko'plab respublika tanlovlari g'olibi, xonanda va bastakor Ravshan To'xtayev bo'ladilar. Ularni studiyaga taklif qilamiz. Marhamat. Ravshan aka, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatlaringiz yaxshimi? Keling, Assalomu alaykum. Kelibsiz. Marhamat. Kelibsiz Salom Toshkent dasturiga. Rahmat, salomat bo'linglar, rahmat. Bormisiz? Omonmisiz? Qayerda yuribsiz aka? Yurimiz ijodlarda o'zlaringiz juda yaxshi. Ko'rib xursand bo'ldik. Eng avvalo marhamat, tomoshabinlar bilan salomlashib oling. Assalomu alaykum, hurmatli aziz teletomoshabinlar, aziz muxlislar. Sizlarga barchalaringizga yaxshi kayfiyat, ishlaringizga omadlar tilab qolaman. Biz san'atkorlar hamisha sizlar uchun yaxshi qo'shiqlar bilan, ijodimiz bilan mana shu ko'rsatuvlarda ishtirok etib turamiz. Yashang, albatta. Salomat bo'linglar. Ravshan aka, men sizga aytsam, Azizaxon juda ham bir dilkash insonlarda suhbat qurishni yaxshi ko'radilar va qo'llaridan mana shogirdlarga, yaqinlarga yordam berishni ayamaydilar-da. Bugungi kunda juda ham ko'p shogirdlari bor va albatta hozir menimcha ular Oynajahon orqali sizni tomosha qilib, sizga qaysidir ma'noda qo'llab-quvvatlab turishibdi, to'g'rimi? Albatta. Va biz hozirgina aytib o'tdik, ko'plab respublika ko'rik tanlovlarida g'olibi dedik Ravshan aka. Siz mana shu endi bir ozgina to'xtalsak ana shu ko'rik tanlovlarga qanday bo'lgandi? Avvalo choy olsangiz. So'zingizni bo'ldim. Sizga choy taqdim etsam. Marhamat. Rahmat, katta rahmat. Endi bu voqea shunaqa bo'lganki, rahmatli dadam dunyodan o'tganlar joylari jannatda bo'lsin, avvalambor. Shu san'atga men kirib borishimga salgina to'sqinlik qilganlar. Ana bo'lmasa, nega? Endi bilmadim, shu san'atkor bo'lmaysan, o'zlarini yo'nalishlari bo'yicha dadam yog'moy kombinatlarda direktor bo'lib ishlaganlar, xlop zavodda direktor, ko'plab zavodlarda shu bir paxta bo'yicha ish olib borganlar. Endi biz san'atni o'z bilasiz, mana bu salgina yengil deb bilganlar, menimcha. Ana undan keyin jiddiy qaramaganlar 91-yilda mustaqilligimizdan keyin prezidentimiz katta yo'l ochib berganlardan keyin dadam aytdilarki, "Hay mayli, agar shunchalik ham qiziqadigan bo'lsang, menga to'yma-to'y yurganing kerak emas. Men ko'raysani tanlovlarga qatnash." Aynan 96-yil Yalla guruhi reklamasida "Yalla yalla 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 taronaman" degan reklama bilan vatanim ko'rik tanlovi, O'zbekiston vatanim mening birinchi marta. Men ko'chadan kelganimcha dadam ishdan kelib ana shuni shartlarni butunlay hammasini yozib qo'yibdilar. Birinchi bosqichda nechta ashula, erkin tema, klassika tema va hokazo o'zini nima bastilgan qo'shiqlardan. Mana keldilar, agar sen shunchalik san'atga qiziqsang, men ko'ray, ana bu tanlovga qatnashgani, to'yma-to'y yurganing kerak. Men aytdim, bo'ldi dedim, qatnashaman. O'sha kundan xursand bo'lib o'tirib tayyorgarlik ko'rdim. Kattaqo'rg'on shahrida, endi men Kattaqo'rg'onlikman-da, tug'ilib o'sganman. Birinchi bosqichga, shahar bosqichiga qatnashdim. Xudoga men qatnashib ko'r,
birinchi o'rinni oldim. Bu siz uchun sinov emas, bir imkoniyat bo'lgan Albatta, ekanda. ham imkoniyat, albatta, endi men nima bo'lsa ham dadamni oldlaridan o'tishim kerak-da. To'g'ri. Keyin viloyatga chiqdim. Viloyatga ikkinchi o'rindan. Toshkentdan laureat, sovrindor bo'lib qaytdim. Ajoyib. Endi bunaqa tanlovlar juda ko'p bo'lgan, keyin men dadam qo'ymay issiq mana Turkiston san'at saroyida bo'lardim. Jarda va qayerda bo'lsa Samarqandga men bilan qo'shilib kelib, ishtirok etib, o'zlari guvoh bo'lib ketardilar. Endi buni har bittasini aytaversam juda ko'p. Tarona 2001, Navruz, Assalom O'zbekiston qolgan bosqichlari. Keyin dadam dunyodan o'tganlaridan shu vaqtgacha ham o'rin, ikkinchi o'rin, birinchi o'rin olib yurardim. Xursand edilar. Keyin 2009 Toshkent 2200 yillik ko'rik tanlovining respublika bosqichida tanlov e'lon qilindi. Men Samarqandga ko'chib kelgandim. Mana shu institut, arxitektura institutini bitirib Samarqandga qolib ijodni boshlab Samarqandda qatnashdim. O'zimizni Bog' Shamol, Железнодорожный temir yo'l rayoniga qatnashdim, birda oldim. Shaharga qatnashdim, Samarqandga birda oldim. Viloyatga qatnashdim, birda oldim. Xudo xolasa mana shu respublikaga keldim, Turkiston san'at saroyida Grand Prix sohibi. Yashang, ofarin, ofarin. O'shanga aynan shu ko'rsatuvga ham Toshkentning qo'shig'ini olib keldingiz, kuylab berasiz, to'g'rimi? Biz ham endi shuni so'ramoqchi edik. Bugun ham albatta Toshkent haqidagi qo'shiq bo'ladimi o'zi deb so'ramoqchi edik. Mana javobni ham oldik. Xo'sh, bo'lmasam, Ayzaxon, vaqtni cho'zmaylik. Mana shu taronani bir eshitaylik. Kutilgan taronani tinglaylik, to'g'ri aytasiz. Marhamat. Mikrofonni olasiz, marhamat. Studiyamiz oldida taklif qilamiz. İpak yo'li uzra qad kirgan shahrim 2200 ga kirgan shahrim İpak yo'li uzra qad kirgan shahrim 2200 ga kirgan shahrim Yurtga qaffol shoshi hovan tohirnim Hoca ahror valini bergan shahrim Yurtga qaffol shoshi hovan tohirnim Hoca ahror valini bergan shahrim Toshkentim, Toshkentim O'zingsan shavkatim, shonli poytaxtim Toshkentim, Toshkentim O'zingsan shavkatim, o'zingsan baxtim Senda kamol topdi büyük insonlar Qodiriy, Oybeklar, G'afur g'ulomlar Avloni, Rajabi, Zulfiya xonim Sahnani titratgan shukr bir xonlar Avloni, Rajabi, Zulfiya xonim Sahnani titratgan shukr bir xonlar Toshkentim, Toshkentim O'zingsan shavkatim, shonli poytaxtim Toshkentim, Toshkentim O'zingsan shavkatim, o'zingsan baxtim
Jalol Arturing Rustaming dangdor O'zbekning san'atini olamga yoygan Yallaning ta'rifin bilmagan kim bor O'zbekning san'atini olamga yoygan Yallaning ta'rifin bilmagan kim bor Qadimdan shahrisan saxovat shahri Ezgulik shahrisan shafoat shahri Istiqlol shahri sen iymon shahri Bor bo'l yoshlik shahri muhabbat shahri Istiqlol shahri sen iymon shahri Bor bo'l yoshlik shahri muhabbat shahri Toshkentim Toshkentim O'zingsan shavkatim shonli poytaxtim Toshkentim Toshkentim O'zingsan shavkatim o'zingsan baxtim O'zingsan shavkatim o'zingsan baxtim Go'zal tarona. Bu taronaga birozdan keyin to'xtalamiz. Bizda hozir qisqa reklama va reklamadan so'ng albatta qaytamiz azizlar. Marhamat. Xavotir olmanglar. Mana hozir to'xtagan joyidan davom ettiramiz. Marhamat. Azizlar, qisqa reklamadan so'ng albatta biz jonli efirga qaytdik va studiyamiz mehmoni ko'plab ko'rik tanlovlar g'olibi Ravshan To'xtayev bo'ladilar. Hozir esa ularning ijrosida biroz oldin Toshkentim taronasini tingladik. To'g'risi juda yoqdi menga. Bu yerdagi so'zlar dur kabi Bu terilgan. yerda Ayniqsa ismlari tilga olingan ustoz ijodkorlarni aytmaysizmi? shuni aytmoqchi edim. Mana Shukur Burxon sahnani titratgan Shukur Burxonlar. Zulfiya Ana shu xonim. tanlov boshlangandan Karimberdagi aka To'ramurodov bor. Aha. Samarqandlik urgutlik u kishi ham shoir, Jiyda gulini ikkinchi qismini yozganlar. Ana shu kishiga iltimos qildim. Ana shunday tanlov bo'lyapti Karimberd aka. O'zlari ham eshitib o'tirgan bo'lsalar kerak. Toshkent haqida men kuyni bastalayapman, iltimos sizdan dedim. Shunday qilingki, umuman Toshkent chiqmasin, masalan Samarqand yo bo'lmasa Xorazm, hech faqat Toshkentni ijod qilib o'tgan barcha allomalar iltimos sizdan dedim. Ijod qilganlar mana qilib bering. 3 kunga yozib berdilar. U kishi ham juda qalami o'tgan, juda zo'r inson. 3 kun men o'zim o'qib, mana badanim titrab ketdi. She'rni o'qib, mana shu muzikani O'zingiz bastalagandan keyin eshitsam, xuddi bir hamma yoqni bijillab. Hozir menda ham she'rni xuddi juda shunday his yozganlar, bo'ldi, da. albatta-da. To'g'ri. Siz menimcha birinchi so'zlardayoq shunday hissiyot bo'ldi. Sizda dedingiz. Mana shu Buyuk Ipak yo'li ustozlarning haqida qandaydir qoni bormi tanamizda? Negadir etimiz jimirlaydi. shunday, albatta ularni endi bosib o'tgan yo'llari mana shunday ularni eshitganimizdayoq mana shunday his hayajon baribir odamda bo'ladi-da. Xo'sh, ana endi Ravshan aka, mualliflik qo'shiqlar borasida to'xtalsak, bir necha mualliflik qo'shiqlaringiz bor, menimcha 20 dan ziyod bo'lsa kerak. Voy qizim, sevgilim, yana bir qancha, to'g'rimi? Mana shu qo'shiqlar yig'ilib qoldi, albom chiqargansiz, albom taqdim etgansiz. Konsert qachon? Endi konsertga Yakkaxon konsertimni Toshkentda berganim yo'q, lekin viloyatda berganman. Toshkentda endi ko'proq muxlislar uchun. Gala konsertlarga kelib qatnashaman yo bo'lmasa birinchi qatnashganim Qahqaha qiziqchilar guruhi bilan bir 5-6 ashula bilan birgalikda Xalqlar do'stligida berdik. Qo'shiqchi bo'lib, mehmon bo'lib qatnashdim. Keyin 2016 Handalak bilan Ortiq bilan Zokir bilan birgalikda u yerda ham shunday bir 5-6 ashula aytdim, o'g'lim bitta aytdi. Endi Yakkaxon konserti endi Xudo xohlasa endi beramiz degan umidda, endi baribir hamma narsa xarajatga kelib taqaladi. Sponsor qo'shilish kerak. Endi Xudo xohlasa topilib qolsa beramiz. Niyat bor. Niyat bor albatta, ashularim yetadi ziyoti bilan. Deylik, faqatgina Xalqlar do'stligi saroyida emas, balki Turkistondan bo'ladi. kichikroq saroylarda ham eng asosiysi dilga yaqinlar, sizni san'atingizni sevadiganlar kelib bir maza qilib Endi men aytganimki, nima istiqlol chiqib ketadi? Endi hamma istiqlolga beradi, masalan, Xalqlar do'stligi saroyi. Xalqlar do'stligi avval istiqlol edi.
xalqlar do'stligida endi Turkiston ham albatta, Turkiston ham juda ham zakon, juda ham chiroyli emas. Juda yaxshi. Niyatimiz bor. Albatta. Endi ustozlar haqida to'xtalsak, mana shu san'at yo'lida baribir mana shunday natijalarda, ko'rik-tanlovlarda g'olib bo'lishda ustozlarni ham mehnati baribir singan, ularni mana shunday o'gitlari asqotgan, to'g'rimi? Albatta. Ular haqida bir eslab o'tsangiz. Ustozga to'xtaladigan bo'lsak, men yoshligimdan esim taniganimdan asta-sekin 3-4 sinfga ko'chib ulg'ayib boraverganimdan keyin san'atga qiziqish juda kuchli bo'lgandan keyin marhum san'atkorimiz Muhriddin Xoliqov juda ham yaxshi ko'rardim. Shu kishini ustozim deb bilaman. Keyin bu kishiga yaqin Ravshan Komilovni ashulalarni yaxshi ko'rardim, ustozim deb bilaman. Qolaversa, o'sha vaqtdan beri O'zbekiston xalq artisti, Tojikiston xalq artisti samarqandlik Mardon Mavlonovni u kishini sho'x yo'nalishda aytadilar-yu, laparlarga joni dilimdan yaxshi ko'rardim. Yoshligimdan ana shu kishilarga qiziqardim. Jahon estradasiga kelgan bo'lsangiz, endi Soyuz davrida bilasiz, mana Modern Talking, Bad Boys, ularga endi juda ham qiziqaman. O'zimizdan ana shu 3 ta san'atkor. Yo'l-yo'riq ko'rsatgan san'atkorlardan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Erkin Qaytarov. Ustozim bo'ladilar, u kishi ham. So'rab turaman hammalaridan, maslahat qilib turaman. Xo'sh, endi mana shu sanab o'tgan ustozlardan, repertuarlardan qaysi bir qo'shig'ini bizga jonli ijroda kuylab berasiz? Ustozlarimizni. Ustozlarning qo'shiqlari va dilga yaqin ularniki. Masalan, mana Mardon Mavlonovnikini kuylashim mumkin. Muhriddin Xoliqovnikini, Ravshan Komilovnikini. Mayli, Muhriddin Xoliqov bo'la qolsin. Masalan, Güzelimsan aşılarını yaxshi ko'raman. Ayrık sar sevgilim, sözleri şekerim, dilimden çıkmaz hiç. Kuyum sen gazelim, bayinge saçayın, alemnin güllerin, kelindi intizar, o'tmoqda kunlarim, güzelim sen. Juda chiroyli kuylardilar. Yaxshi ko'rardim, joylar jannat bo'lsin albatta. Juda go'zal tarona, hali hamon yashamoqda va albatta muxlislar tomonidan sevib tinglanyapti va yosh xonandalar tomonidan ham kuylanyapti hozirgi kunda. Cover yo'nalishida kuylanyapti va yoshlar tomonidan ham eshitilyapti-da bu qo'shiq. Men bir narsaga amin bo'ldimki, shu avvalgi san'atkorlar chet elda ham, o'zimizda ham böyle o'lmas asarlarda mana Muhriddin Xoliqovga haligacha hammasi ma'no borda. Chetlik ham xuddi shunday. Juda chiroyli bastalanganda. Shuni so'ramoqchi edim, Ravshan aka, mana shunday qo'shiqlar deylik umrboqiy bo'lishida, mana shunday uzoq yillar muxlislar tomonidan sevib tinglanishida qanday bir jihatlarga ega bo'lish kerak, qanday ahamiyat berish kerak qo'shiq yaratayotganda, nimalarga ahamiyat berish kerak? Endi ashula ko'p yashash uchun avvalambor albatta endi so'zi-yu, lekin musiqasi ham qolib ketmasligi kerak. Kimdir aytadi, so'zi bo'lmasa musiqa yarilmaydi deydi. Yo'q, men unga qo'shilmayman, chunki men o'zim gohida so'z bo'lmasa ham men musiqa yaratib bo'laman. Ohangni aranjirovka qilaman, ideyani bastalayman. Hozir mana bu tarmoqlar rivojlanib ketdi, telefonda yozib qo'yaman, esimdan chiqmaydi. Vstupleniya yozaman, birinchi kuplet, naqorat, ikkinchi kuplet, salgina boshqacha, solasi uchinchi kupletga boshqachada, auj обязательно bo'lishi kerak. Keyin aujdan bitta tushish и koda bilan tugatish kerak. Lekin men o'qimaganman san'at sohasida. Shu arxitekturada o'qiganmidingiz? Ha, institutda. Chunki men dadam aytdim-ku, ruxsat bermay, meni ayam rahmatli, ayam dunyodan o'tganlar, joylari jannatdan bo'lsin. Ayam doktor, vrach bo'lishimni xohlardilar, dadam yog' yo'nalish bo'yicha, yog' moy kombinati yo'nalish bo'yicha o'zlari sohalari. Men iltimos mana shu madaniyatga yo konservatoriyaga, o'sha men bilmasdim madaniyat, konservatoriya nima farqi bor, san'at sohasida shunga qo'yinglar desam, yo'q deb shu 1-avgustda ekzamen bo'lardi. Samarqandga shunday katalogdan keldik, dadam o'zlarini xizmat mashinalaridan, служебный mashinalar bo'lardi, direktor shu mashinani olib keldilar. Ayam gaplarini qilib, Samarqand o'sha bilan Kredirinlik degan joyga Gumdiyonda Medinskga olib kirdilar. Men dokumentlarim topshirilgan, kirdim. Men aynan ximiya, biologiya, musiqa men yaxshi o'qiganman-da. Aynan yiqilib chiqdim. Shu ximiyadan birinchi ekzamendan birinchi savoldan yiqildimki, men o'yladimki, yiqilsam, o'zi chiqib aytsam,
birdaniga mani Toshkentga olib borsalar kerak. Lekin o'sha vaqtlar hammasi 1-avgustda hamma Shunday. hozirgidaqa yo'q. Imkoniyatlar yo'q. To'g'ri. Keyin mani bir amakim Bahodir aka Allayarov obl teplosnabженияni boshlig'i edilar Samarqand viloyatida. Dadamning jiyanlari. Bahodir dedilar. Mana endi urushganlarcha urishdilar. Men spesialni yiqilganimni bilmadilar, men bildirganim ham yo'q. Bu yiqildi. Nima qilamiz? Keyin endi o'zlari o'sha amakimning Bahodir akamning obro'ylari bor, tanishlari samgasiga вечерний kurs hali ekzameni bor dedilar. Kechki kurs. Mani dokumentimni olib borib kechga topshirdilar. Biroz vaqt o'tgandan keyin men o'sha yoqqa topshirdim, kirdim, o'qidim, lekin men notanim даже bilmayman. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Safiya Saftarova, samarqandlik ashulachi. Hozirda u kishi Amerikada xizmat qiladilar. Shu kishi bilan Samarqandga birinchi ko'chib kelgan vaqtimda men institut o'qigan bilan O'zgeproraym Jil proyekt degan institut bor edi. Selxoz instituti oldiga. Dadam meni ana shu yerga proyektirovщик, chizmachi qilib kirgizib qo'ydilar. 9 ta qizcha bitta o'zim ishlardim. Vaholanki shunday qarasam, direktorda kotiba bo'lib Safiya Saftarova ishlayaptilar. Ana bo'lmasa. Men hayajonga tushib qoldim. Men ana fikr xayolim yaxshi ham, hatto institutga qo'ymasa ham she'rga yaxshi ham kirdim. Imенно Safiyani ko'rish uchun-da. U kishini televizordan ko'rardim-da. Ana endi obedga chiqsak ham bir qarab o'taman, gapira olmayman. Chunki Hayajondan. albatta bunaqa san'atkorlar birga ishlash, tepaga chiqib chizamiz. Endi Soyuz davriga o'sha vaqtlar obed bo'lardi, poldnik bo'lardi, turtgan bir chaypitiya bo'lardi. Hammalar chiqib men oldimga men endi qo'shishga uyalardim. Safiya opa ilk ko'zim shu kasetangizni bering deb ayta olmadim. Keyin asas sekin tanishib, salom alaykum bir kasetangizni bersangiz deb olib eshitib, keyin meni san'atkorligimni u kishi bildilar-da. Keyin o'ta qiziqishimni ham bilib, bir ikkita konsertlar meni olib borib qo'shdilar. Boya aytganimni erkaniki qaytarib birgalikka. Keyin men aranjировка qilishimni bilganlarida bo'ldi. Keyin men aytdim Safiya opa dedim, maylimi dedim, bitta ashulagingizni men aranjировка qilib bersam. Siz qila olasizmi dedilar. Ha, endi meni maqsadim shu kishiga bir o'zimni ko'rsak, keyin bir konsertlar bo'lsa, o'sha Toshkentdan chiqarib, balki men ham Toshkentga olib borarmilar. Soat Sharif konsertlar, endi mana perdachilar bo'lardi. Qildim. Keyin nech pul bo'ladi? Men aytdim, kerak emas sizga. Sizga shunday qilib berdim. Keyin shunchalik kishiga ma'qul bo'ldi. Asta-sekin juda ko'p ashulalarni qildim. Keyin Safiya opam menga birinchi marta aytdilar, siz endi u kishi bilan juda ham sirdosh bo'lganimizdan keyin men notani bilmayman degandan keyin siz qanday qilib musiqa yozasiz, qachonki notani bilmasangiz? Men aytdim, bilmayman deb, haqiqatan ham, chunki mana bu yerdan chiqadi. Agar meni ashulamni hozir bastakorlarga bersa, panotini chiqarib bersalar, aniq chiqadi-da. Qiziqish shu darajaga bo'lganki, umuman aytaman-ku, mana shu ingilisga hay qo'ymadilar, hay nima bo'lsa bo'ldi. Endi yoshimiz ham mana kundan-kun ulg'ayib boryapti. Hamma shariga shukr deymanki, ashulalarni Xudoga shukr ko'p. Studiyadan vaholanki chiqmayman. Uyimda studiyam. Hech nimaga hozir masalan o'tirib yozaman desam, 3-4 kunga bitta ashulani bitiraman-da. Qo'yib. O'shaning uchun farqi yo'q demoqchiman. Gapni boshida ijod yurakdan chiqqan mahsulot eshituvchini yuragiga yetib boradi. Xuddi shunday. Yana bir kishi qo'shimcha qilgan Ziter Bolin, Modern Talking guruhidan Ziter Bolin bastakor ham prodyuser, hamma ishni u qiladi. Thomas Anders faqat vokalist ijro etib, u kishidan foydalanib bu guruh chiqqan. Thomas Anders aytadiki, hali men u kishini o'sha qo'shiqchini intervyularini tomosha qilib boraman. Yurakdan chiqqan qo'shiq albatta yurakka tomoshabinga yetib boradi. No, lekin agar o'sha ona haqida aytasizmi, sevgi, muhabbat haqidami, vatan haqidami, bola haqidami, qiz bolangiz haqidami, o'g'il bolangiz haqidami boshingizdan o'tsa shu voqea, aynan o'ziz aranjirovchi, o'ziz aytsangiz, bu ish boshqacha yetib boradi. Ya'ni haqiqiy hayotda o'sha tajribani his qilgan bo'lsangiz, demak kuyga shunchaki so'z emas, hislar ham qo'shiladi. Albatta. Yana bitta narsa-da, siz bilasizmi, endi sizga yolg'on bo'lishi mumkin. Endi bu gapni aytish ham noqulay. She'r, deylik she'r yo'q. Men musiqa yozyapman, she'r xayolimda bug'unini bilaman. Ma'nosini hali nima temada aytishimni bilmayman, bug'unni bilaman. Keyin kvantizatsiya deyiladi. Masalan, yozyapmanmi, birinchi kupleti yozdimda, o'zim mana shu yerda aytaman deyman, endi o'zim bilaman, chunki men o'zim aytaman, o'zim yozganimni. Birovlarga aranjировка qilmayman. Aytib bo'lgandan keyin bir nafas olguncha bitta cholg'u salom alaykum turish kerak edi.
panoramaga olamanda yo birga yo bir tambur milliy bo'lsa, yo bo'lmasa bir nay, agar современный qo'shiqlar bo'lsa, yo sitar, yo bo'lmasa yo skripka qilib o'tiramanda shunchalik zo'r menga yoqsa, juda shunaqa sintezatorlar borki, mana podushka deyiladi bizning tilda, fon bergan pullar aylantirib olib qochadi, ana shu pullar bilasiz, men studiyada ko'zimdan yosh chiqib ketadi, lekin she'r yo'q. Chunki men nima yig'layapman? O'zimcha o'yladimki, mana shuni aytmagan, o'zimcha o'yladimki, endi sozlarni ham sehri bor-ku, shu tepadan kelayotgan shu meni nimadir yig'latadi-da. To'g'ri. Keyin to'satdan yurakdan yig'layman-da. Yurakdan endi toza bunaqa yig'lashmas, ko'zimdan oqib ketaveradi. Yo katta o'g'lim kirib qoladi, yo kichkina o'g'lim shu bir sabab tufayli falonchi narsani olib berasiz. Kirgandan keyin menga endi noqulaydi, bu ahmoq bo'lib qolibdilar deb o'ylashlari ham mumkin. Ko'z yoshlarimni artaman deng. Artishamas, shunday qilaman-da, qaramayman-da, yolg'ondan bir tarafga qarab, endi ko'zi ketish kerak-da. Demoqchimanki, xuddi boya aytganingizdek, qofiya bugun bilsangiz, she'rni o'rganishcha ham ashulani bastalash mumkin-da. Yurakdan bastalasangiz, yurak ketib boradi. O'shaning uchun mana avvalgi qo'shiqlarni mana ko'ryapsiz, haligacha aytilyapti. Missazod Muqildan Xoliqov qo'shiqlari. Shunday qalbdan chiqqan qalbga yetib boradi. Albatta. Deysizda, to'g'ri. Ravshan aka, mana sizni nafaqat san'atkor sifatida, balki yuragi keng, o'zining hayot falsafasiga ega inson sifatida ham bilamiz. Sahna ijodkor uchun shunchaki ish joyi yoki kasb maydoni emas, his-tuyg'ular maydoni. Umuman sahna sizga nima beradi? Juda ham o'rinli savol. Mana shu bir yerdagi sahnami, konsert sahnasimi, yo bo'lmasa stadionlarga futbol o'yinlaridan olingan sahnami yoki to'y bazmlardami, qayerda masalan sahnaga chiqaman-ku, meni o'zi allergiyam bor. Shunisidan aytay, asosiysidan Rinaxildan foydalanaman. Bundan bitib qoladi. Onda ko'p holatlarda aksiraman. To'xtatib bo'lmaydi. Uyda bo'lsam, cho'layotganman. Ammo uyda bo'lsam mayli, bemalol. Lekin to'yda olaylik. To'yga shunday ko'zlarim qizarib, allergiyam shunday keladigan Rinaxil bor. Eli toza ham o'tib ketsa, dexametazon, suprastin 1 grammdan o'sha atrofdagi hamshiralar bo'lib qolsa, iltimos qilib, ukolga murojaat qilaman. Lekin o'sha ham to'xtamagandan keyin davra olib boruvchi gapiradi, ey xudo deb ish qilib aksir bormay mikrofondan yoki ko'zimdan yosh chiqsa bir qizarib ketadigan holatlar bo'lmasin. Bundan bitib qoladi, yo bundan bitib qolgan bilan ashula aytsangiz manqi chiqadi. Menga navbat bergandan keyin tavba ovozim ochilib ketadi. Bundan bitgani yo'q. Aytib bo'lganimdan keyin tugataman, ey xudoga shukr deyman, ana ochilib ketdi. Yana davra olib boruvchi olsalar, yana pastga o'tirsam, yana shunisi boshlanadi. Takrorlanadi deng. Men o'ylaymanki, avvalambor Xudo qo'llab-quvvatlash qanaqadir keladi atrofdan. O'sha moment mayli, men vaziyatida. notani bilmay, undan xafa bo'lmayman. Endi hay vaqtiga o'qitmadilar, qo'ymadilar, hay ilojimiz yo'q. Sahnaga chiqqandan keyin o'zim aytibman, juda bir osmonlarda his qilaman, juda mazza qilaman-da. Shu bir xil to'ylarda tez tugatish degan narsalar bo'ladi. Mendan shunisi yo'q-da. Kiyov cholinsa yana cholaveraman. Demak, qalbingiz yayraydigan aytkim maydon. keladi. Yana fonogramma emas, yana gitara bilan jonli, masalan, charchash degan narsa bu. Sahna desa, mana shu hayot aytadi, o'lib qolaman, jonimni beraman-da. Demak, sizning hayotingiz bu sahna. Albatta. Rahmat kattakon javob uchun. Juda yaxshi, juda ajoyib javoblar bo'ldi. Xo'p, ana endi yana bir qo'shig'ingiz bor. Qizim, oy qizim, ha? Yo qizim o'zimida. Oy qizimni men ijtimoiy tarmoqda ko'rgandim. Oy qizim bor, lekin sizlarni nimalaringizga, Peridachiga, Salom Toshkentga sho'x deganlar uchun Qizim taronasini olib keldingiz, to'g'rimi? Shundaymi? Yo'q, qizim og'ir. U ko'rsatuvda edi. Gulim Kelmading bor, taronasi. ketaman bor. Gulim. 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 Siz oy qizimda, men qizim bolaga atalgani uchun Gulim taronasi bor. Hozir menimcha shu qo'shiqni kuylash fursati yetdi nazarimda-da. Ana shu qo'shiqni yaralish tarixini albatta mana shu qo'shiqdan keyin albatta bir so'raymiz. Bo'ladimi? Xo'p. Marhamat. Rahmat.
iloningda kuydirma gulim gulim ko'zi xumorim hayollaring bo'lsin menda har doim gulim gulim ko'zi xumorim hayollaring bo'lsin menda har doim hayollaring bo'lsin menda har doim gulim gulim ko'zi xumorim hayollaring bo'lsin menda har doim gulim gulim ko'zi xumorim hayollaring bo'lsin menda har doim gulim gulim ko'zi xumorim hayollaring bo'lsin menda har doim. Afarin, Ravshan aka juda go'zal tarona. Xo'sh, bizda hozir qisqa lavha bor. Ana shu lavhani tomosha qilsak, ana unga suhbat davom ettiramiz. Albatta. Marhamat, keling. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Hayzlar, biz mana shunday qisqa reklamadan so'ng efirga qaytdik. Siz Toshkent telekanalida Salom Toshkent dasturini tomosha qilyapsiz. Eslatib o'tamiz, dasturimiz mehmoni Ravshan To'xtayev. Ravshan aka, Salom Toshkent dasturi uchun Samarqanddan kelganlar. Juda yaxshi. Boya Safiya Ratarova haqida gapiryaptik. Saftarova haqida gapirayotgandikda, endi afsonaviy ijodkor, ko'pchilikka ma'lum, mashhur va qaysidir ma'noda ijodingizni boshlashingizga ham ular sabab bo'lgan ekanda. Albatta. Shu orada shu savol beraman dedim, hech mavridi bo'lmadi-da. Albatta. Hozir ham gaplashib turmaysizmi? Yo'q, gaplashib turamiz. Gaplashib turasiz. Eng asosiysi endi dadam ruxsat berganlaridan keyin endi mualliflik qo'shig'ini qilish degan narsa menga avvaldan bor edi-da. Lekin bu to'g'ri yo'nalishda. Keyin mualliflik qildim. Mana shu ashulalar kelmading degan qo'shig'im birinchi qo'shig'im. Uni og'ir talqinda qilganman-da. Konsertlarda Katta Qo'rg'ondan, Navoiy telekanallaridan aytib yurardim o'sha vaqtda. Meni Oynay jahonga qanday endi hech kim yordam bermaydi, qo'rqaman. Nima qilish kerak, nima qo'yish kerak? Dadam rahmatli umuman qo'shilmaydilar. Qanday qilsang rost tanlading, ana marhamat qilib bilganingni. Men tonimayman ham hech kimni, nima qilmayman ham. Lekin ministersiyaga mayli sizlarga ular bilan keladilar. Xohlamadik. Ana undan keyin o'sha boya aytganimdek ishga kirgandan keyin men u kishini ko'rib qoldim. U kishi tak mana bu sekretarka ishlayaptilar. Keyin asta-sekinlik bilan shu bitta ashulani qilib berdim. Yana bundan keyin qilib beraman. Keyin Soat Sharipovni hali perdachilar bor-ku. Kelinlar qo'z. Yo'q, kelin-kuyov show. Kelin-kuyov show. Undan keyin Zokir aka rejissyor bilan gaplashtiradi. Sirkda yangi yil bazmlari bo'lardi. Zokir aka Qayumov. U kishi rejissyor, mana shunday bizani ukamiz, yangi yosh ijodkorni meni tanishtirib, birinchi marta yangi yil bazmiga meni gaplashib, o'sha yoqqa yozdirib, safiyaga berganlar-da. Men hamma joyim qaldirib, birinchi marta Toshkentdan chiqayapman, his hayajon bilan. Undan keyingi etap aytdilar, "Ana men sizni Soat Sharif bilan tanishtiraman." Men kelinlar qo'zg'alonga o'ynagan kishi. Shundan keyin o'shani kelinlar kelin-kuyovga chiqasiz. Gaplashib berdilar, Soat aka bilan ham tanishdim. Keyin 3 marta taklif qildilar menga. Keyin Soat aka bilan tanishganimda 3 marta chiqqanman-da kelin-kuyovga. Bir marta shu suhbat bilan oilam bilan, keyin ikkinchi qolgan 2 martasiga ijodim bilan. Tabrik sifatida. Uylariga ham borib mehmon bo'lib shu qolganimizdan keyin Safiyamni yordamlari juda ham katta. Haligacha men yozishib turaman. Nima desalar men yo'q demayman. Yashang. Shu endi hozirgi kunda mana texnika asri, mana shunday internet asri, endi bevosita menimcha gaplashib tursangiz kerak deb o'yladim-da. Albatta. Xo'sh, yana bir savol, mana shu Safiya opani mashhur qo'shiqlari bor. O'sha qo'shiqlarni hozirgi kunda qayta sayqallab kuylash niyati yo'qmi? Safiya opanimi? Balki Safiya opa O'zbekistonga kelib qolganda balki qandaydir duet qo'shiq kuylab qolarsiz. Duetda Safiya opamni konsertlarida 2001-chidami
Istiqlol san'at saroyida yakkaxon konsertlari bo'ldi. Keyin Sapiyam aytdilarki, bitta duet matn iltimos ashaqqa bir chiqay, chunki hech kelmaganman-da. Xuddi juda xohlayman. Keyin duet aytdik. Bitta turk ashulani topdilar-da, turkcha qo'shiqni. Ikkita kupletini menga aytdilar. Berdilar ayting deb, ikkitasini o'zlari aytdilar. Men aranjировка qildim. Sozandalarni olib kelib, sayqallashtirib, shuni aytdik bir marta. Keyin o'zi men boshqa duet aytganim yo'q. Qolgan ashulalarning boshqa ashulalar ham O'zbekiston haqida ham ashulalar ko'p ashulalar yozib berdim. Lekin hozirgi vaqtda Amerikada ham men kuzatib boraman, aytib beribdilar. Aytibdi. O'zbekiston kanallarida ham o'zimizda ham o'sha ashulalar ketib yotdi. Albatta, albatta. Suhbat juda ham qiziqarli ketyapti, Mansur, lekin Ravshan aka, mana efirimiz to'g'ridan-to'g'ri jonli uzatilmoqda. Hozir ekran qarshisida bizni kuzatayotgan tomoshabinlarimiz albatta ashulani, musiqani yana o'zingizdan o'zingiz sevib kuylaydigan yoki hamisha shu dasturlarga chiqsangiz aytishni istayman degan taronangiz bo'lsa, yana sizdan jonli eshitsak. Mayli. Mana shu o'zimning repertuarimdan to'g'rimi? Mani xalqqa tanitgan qo'shig'im Kelmading. Mahmud To'yir. Shoir. Shoirimiz qalamlariga mansub. Bu kishini ham men kitobdan olib yaxshi ko'rib, shu ashulani aytdim, men shuni bir kuplet aytib beraman. Marhamat. Yurakka nolishlar botdi, kelmading. Boshimga bolishlar botdi, kelmading. Bag'ri toshim yo nazarga ilmading. Boshimga bolishlar botdi, yurakka nolishlar botdi, kelmading. Kelmading, yonimga meni kelmading. Bag'ri toshim yo nazarga ilmading. Kelmading, yonimga meni kelmading. Bag'ri toshim yo nazarga ilmading. Salomat bo'ling. Har qanday tarona yaralishi uchun nimadir ilhom berishi kerak. Siz odatda ijod qilish uchun nimadan ilhomlanasiz? Endi har qaysi o'sha boya ham aytdim-ku, muhabbat alohida, vatan alohida, farzandlar alohida, ota, ona, farzanddan o'g'il farzandga atalgan, qiz farzandga atalgan o'sha muhitga endi asosan ko'pchilikda ham asosiy qismini 80% muhabbat haqida. Endi bu yoshligimiz, maktab davrlaridagi ilk muhabbatlar, tabiatga bo'lgan muhabbat, vatanga bo'lgan muhabbatlar. Endi mana shu narsalarga yozishimdan oldin albatta so'z bo'lsa, boya aytganimdek, so'z ta'sirli so'z chiqib qoladi-yu, she'rlar ta'sirli, toza ham juda yuragingizdan uradi. O'sha muzika, bassalash ko'proq osonroq bo'ladi. Agar u she'r bo'lmayotgan bo'lsa ham, baribir ham chiroyli qilib bassalash mumkin-da, o'shanga mos she'r izlashga tushaman-da. Mana shu yurakdan, masalan, qizim haqida yozsam ham, avvaldan o'ylayman, mana katta qizimni erga bergan vaqtimizda erkak qizim kelin bo'lib ketib borar Xosiyat Bobomurodova she'rlari samarqandlik shoiramizning qalamlariga mansub. Keyin qizimni olib ketishlari, kuyov tomonidan kelib zaksga olib ketishlariga men ko'z yosh edim, xohlamay shunday bo'ladi-da. Shuni avval savchilar kelishdi boshlagandan men uni yozishni boshlardim-da, shu xayolimni o'tayotdi. Mana kelar, mana endi Xudo xohlasa agar xo'p desak, qachondir to'y bo'ladi, bo'lsin albatta, baxtli bo'lsin, bu yaxshi kun albatta. Lekin shu inson his qilib turib, lekin yozaveraman. Ana shu yig'lab aytganman-da. O'ksinib to'xtab kerak bo'lsa bir kuplet emas, avvallari edi studiyalarda boshdan oxirigacha xatom emasmi, bir dubl dakan saytasi. Hozir to'xtab kompyuterlashib ketdi-da. Ammo qator bilan o'ksingan joylarim uloqda bilinib ham qolganda. Boshqa she'rlar ham shu vatan haqida, xuddi boya aytganimdek Toshkentimda ham shunchalik yurakdan, chunki menga dadam oldimga qo'ydilar-da. Ana shu tanlovlarga. Lekin afsuski bitta armonim dadam ana shu ko'rmadi-da, shu eng yuqori o'rinni olganim 2009.
chunki dadam laureat bo'lganingizni ko'rmadim. o'tgandilarda qolgan o'rinlarni ko'rgan lekin meni ko'rmagandilar. Shu yerga ham shunchalik aytdimki, o'sha Turkistonda bo'lyapti, buni avji mana shoirimiz Karimberdi aka qo'shganlar-ku, Shukur Burxon, o'zbekning san'atini Avloniy qo'shiq. avloni olamga yoygan o'zbek san'atini yallaning ta'rifini bilmagan kim bor deyapti-da, qarang Karimberdi aka shunaqa misralar, ana shu men badanim bijillab aytganman. O'sha tanlovda ham juda katta sport ketdi. Jurnalistlar orasida bahs, juda ham katta bahs ketdi. Bu ham vatan haqidagi she'rni yaxshi ko'rishib, o'zi men o'zim Toshkentli emasman. Lekin Toshkent haqida kuylayapman. Lekin Xuddi Toshkent farzandidek kuylayapsiz. O'zbekistonning poytaxti Toshkent. Yaxshi ko'ramiz, zo'r. Lekin yuraydan aytdim, xuddiki men o'zim Toshkentli deyman. U kishi ham dona-dona choqib so'zlarni yozib berdilar, mana eshitdinglar. Men o'zim ta'sirlanib ketdim. Har bitta Toshkentdan chiqqan ijodkorni bittalab urg'u bergan Karimberdi To'ramorodovda. Buyuklarga. Albatta, juda to'g'ri aytdingiz va umuman olganda mana shunday qo'shiqlar umrboqiy bo'lsa kerak. Yuqorida savolimizga mana she'rga, musiqasi bir-biriga mos tushganda, hozir musiqaga ham alohida e'tibor qaratish kerak. U yer ham musiqa ham albatta bir jam bo'lganda, bir butun bo'lgan. Va albatta mana shunday qo'shiqlaringiz juda ham ko'p bo'lishini tilakdoshimiz albatta Ravshan aka. Umuman olganda bugungi kunda nechta qo'shiq yaratgansiz? Mani qo'shib 80 dan ziyod, lekin uyda bitmaganlari ham bor. 80 dan ziyod. Endi men shu taklif qilganlaringizda mana kelgan vaqtda men shoshib qolaman-da, qaysini aytsam ekan. Hammasini aytgan keladi, lekin o'zingizning mualliflik qo'shig'ingiz 80 dan ziyod. Ziyod. Yaratgan qo'shiqlaringiz bilan qo'shgandacha hisoblaganmisiz? Shu mualliflik qo'shiq yaratgan qo'shiqlarmi? Yo'q, kimgadir yaratib bergan qo'shiqlaringiz ham bor. Yo'q, u Safiya Saftarovaga faqat qilib berganman. 4 ta 5 ta ko'p emas. Ko'p emas. Yo'q. Boshqalarga ham endi bir xillar aytar. Mana o'tgan kuni ham ko'p bo'lgan, bir 2 oy bo'ldi. Yo'lda mashinaning balon teshilib, vulkanizatsiyaga shunday kirdim. Bir taksist bola kelib, "Men buni assalomu alaykum, Ravshan aka, yaxshimisiz ko'rish" deydi. Gapdan gap ochilib, men televizorga chiqmoqchiman. Amerikada bir akaxonimiz bor, menga sponsorlik qilmoqchilar. Menga 2 ta avtorskiy qo'shiq kerak, mualliflik. Men aytdim, "Xo'p, iltimos", men aytdim, "Jonim bilan" dedim, lekin men qilib berolmayman, o'zimnikidan ortmayman. Qilganlaringizdan bering deyapti, ko'zim qiymaydi. Har Xuddi bir balandaydi, farzand deydi. Farzandini bera olmagandek. Masalan, qilib bering deydi, minnaroq qilib bering. Minnaroq bo'lmaydi deyman. Zo'r qilish kerak, keyin men o'zim qizg'onib qolaman. Bu bo'lmaydi o'zi. Undan keyin bir Safiya pay qilganman. Bo'ldi, qolganlarga yo'q. So'rasa ham o'zimga ko'proq qilaman. Endi nima deydi, xuddi sizlarga farzand qolgandek qo'shigan bir ijodiy mahsulotda ko'proq qolishini xohlayman-da. Xo'p, yondashuvlarga qanday qaraysiz mana taqdimotda? Hozirgi kunda ijtimoiy tarmoq rivojlanyapti, Instagram, YouTube platformalari bugungi kunda juda ham faol. Mana shu taqdimotlarni ham albatta qilib turasizmi? Albatta. Instagramda ham, Facebookda ham, YouTubeda ham, lekin men o'zimni ko'p vaqtim bo'lmaydi, ko'p muxlislarim aytadi, "Nima ko'p qo'ymaysiz? Qo'limdan kelgancha qo'yaman." O'g'illarim shug'ullanadi, aytayapman, "Voy, studiyaga kirib ketaman. Biroz oldimga qo'yaman telefonimni. Shu bir yaxshi narsa bo'lsa, bir qisqa qilsa zaps qilib olaman-da, shu meni muallifligimda qo'yaman." Lekin boya aytganimdek, butun o'tirib qo'yishga ko'p vaqtim bo'lmaydi, o'g'illarim shug'ullanib turadi bu narsa bilan. Boya aytganingizdek, Toshkent haqida aytdingiz-ku, endi bu to'ylarga aytiladigan qo'shiq emas-da. Albatta. Ruschasi patriotik qo'shiq deyiladi-ku. To'yga aytilmaydi, to'yga sevgi, muhabbat, kuyov bola haqida aytishingiz mumkin, kelin haqida aytishingiz mumkin. Ana shu Toshkentimda Karimberdi aka To'ramorodov shunchalik ta'sirli yozganlar, shu kuchdan ta'sirlanib, musiqani ham qo'limdan kelguncha uyg'unlashtirishga harakat qildim. Forijga bir ismni, Forijga mana shu to'yga borib o'tiribmiz, aytayapman shular. Forijliklar kelib menga Toshkentim qo'shig'ingizni ayting. Emaytim, "U vatan haqida aytganman." To'yda qanday bo'ladi? Iltimos, oldimga o'tirib 2-3 marta kelgandan keyin o'sha noqulay bo'ldi, aytdim. Yaqinda 21-sentyabrda Ishtixonni, Samarqand haqida 4 xil Samarqandni ham Karimberdi To'ramorodov yozib berdilar. Aman Karimberdi aka mana maslahat qilganda 4 xilga uni perevod qildim. Inglizcha tarjima qildim, ruscha tarjima qildim, tojikcha, o'zbekcha. O'sha to'yda ham aytdilar, "Men shu qo'shiqni yaxshi ko'raman." Bundan oldingi tongni aytdim, men mahalla tongida aytdim,
yana to'yga bir noqilay menga patriot bunaqa ashulalarni vatan haqidagi qo'shiqlarni aytish, lekin aytdim. Muxlislar borda so'rashyapti mana shu narsani. Bor bo'lsin muxlislar. Mana shu muxlislar uchun ijod qilinadi. Kim uchun ijod? Albatta. Taom tayyorlaysiz, uni yeydigan odam bo'lmasa, nimaga tayyorlaysiz, to'g'rimi? Albatta, mana shunday iste'mol bob qo'shiqlar borligiga shukr deymiz albatta. Bor bo'ling. Xo'p, Ravshan aka, farzandlar haqida gapiryapsiz. Ular ham san'at yo'lida, to'g'rimi? Albatta, san'at. Xo'sh, ularni ta'lim oldirdingizmi, o'qitdingizmi? Ular kattasi o'qiyapti. Kattasi ham sport bilan shug'ullanadi, ham o'sha sport bilan shug'ullangan uchun sal o'qish jarayoni cho'zildi. Keyin yana bir qo'shimcha biznes. U ham xuddi mana shunday, u haqida bir aytib bersam bir voqeani, bir to'ydan kechikib keldik, unga ham bir 10 yildan ziyod bo'ldi. Sastafimiz bilan bizangida yotardik-da, to'ydan to'yga. Bizning uyimiz katta, bag'ri keng, sharoitlar bor. To'ydan kelib ham men yozaman-da. Ko'plar aytgan, menga charchog'im bilinmaydi-da, Mansurxon Shoning. Ijodni o'zidan quvvat olasizmi demak? Ana shundayda, boya aytganingizdek, yana turib yozaman, 2 ga kelaman, 3 ga kelaman, bular uxlab yotibdi. Ballarim, sostav, endi ertangi to'yga tayyorgarlik. Kelsinni yozyapman-da o'zim uchun. Ulug'bek Otajonov aytib chiqdi, kelsinni juda yoqdi menga. Maqom Xorazm maqomlarini mana aranjirovka holatini juda chiroyli qilganda, garmoniyalarni shunchalik yoqdi menga, aytish yo'nalishida ham chiroyli qilgan. Ana shuni men aranjirovka qilib qo'yayotgan deb qilyapman. Ana bitta garmoniyasida bir notani olyapman, hech ushlay olmayapman-da. Bular yotibdi pastda. Keyin katta o'g'lim uxlayapti. Dada, mana buni ushlang dedi. Endi men e'tibor qilmayapman. Qaramay turib shunday ushlab berdi-da. Keyin men o'shani tan berdimki, meni ham badanda bor ekanda. Ikkinchi o'g'lim ham kichkinasi ham bitirib o'qishman shu musiqa sohalarini, musiqa maktabini, qolaversa kollejni, samguni, musiqa. Demak, farzandlaringizni o'qitdingiz bu sohada. U ham shu apparat, sintezator, aranjirovka lekin men bularga qarshilik qilmayman. Men naborot bular aytaman, men o'zim yordam beraman. Xohlardimki, dadam agar menga yordam berganlarida edi, balki xonandalar ham bor-a, ularning orasida, farzandlaringiz orasida. Ikkalari hammasi aytadi. Aytadi. Ularga ham yozib turasizmi qo'shiqlar? Ha, o'zlari ham yozadi. Qachon mana shu dasturimizda mana shunday oilaviy tarzda 3 kishi bitta qo'shiq kuylaysizlar? Xudo xohlasa taklif qilsangiz bu safarga albatta kelib. Farzandlar bilan birga. Albatta. Kelib kuylaymiz. Albatta, siz bilan suhbat jarayoni juda ham yaxshi bo'ldi, Ravshan aka. Albatta, mana shunday siz bilan yaqindan tanishdik. O'zi bilardik, mana shunday bosib o'tgan yo'lingizni-yu, qo'shiqlaringizni bilardik-ku, lekin yana ham yaxshi bo'ldi. Albatta. Xush kelibsiz deymiz Salom Toshkent dasturiga. Toshkentga xush kelibsiz. Albatta, tez kelib tursangiz, mana shunday qo'shiqlar bilan siylab tursangiz, biz juda ham xursand bo'lamiz. Ana endi siz bilan hozircha xayrlashamiz. Xayrlashdan oldin tilaklaringiz bo'lsa aytasiz. Bitta qo'shiq kuylamasdan ketmaysiz faqat. Xo'p. Marhamat. Tilaklarim avvalambor aziz muxlislarimizga, xalqimizga tilaklarim dunyomiz tinch bo'lsin. Hammalaringiz sog' salomat bo'linglar. Boshlaringiz yaxshi kunlardan chiqmasin. Sog'lik, salomatlik sizlar bilan bir umrga hamroh bo'lsin. Dunyomiz tinch bo'lsin. Prezidentimiz sog' bo'lsinlar. Hamma ishlariga omad tilaymiz. Sog' salomat bo'linglar. Biz qo'shiqchilar faqat sizlar uchun yaxshi qo'shiqlarni yarata boraylik. Rahmat, salomat bo'ling. Xo'sh, yana bir bora xush kelibsiz. Ana endi mikrofonni olasiz. Studiyamiz oldi qismiga taklif qilamiz va maxsus qo'shiq siz tomonidan. Marhamat. O'tkazdim kungacha, tunda bedor tonggacha, seni qo'msab kutaman, tamda jonim to'lguncha. Yuzlari to'lin oyim, so'zlari shirin bolim, hijronida kuydirib, devona
bir yerda borringda qadring bilma endi ko'zim ochildi yonib yonib yuragim ko'l bo'ldi holi jonim sensiz ikki dunyom xor kelganimda kela qor yonib yonib yuragim ko'l bo'ldi holi jonim sensiz ikki dunyom xor kelganimda kela qor yonib yonib yuragim ko'l bo'ldi holi jonim sensiz ikki dunyom xor kelganimda kela qor yonib yonib yuragim ko'l bo'ldi holi jonim sensiz ikki dunyom xor kelganimda kela qor Ravshan To'xtayev Faysal. Tashakkurlarimizni yo'llab qolamiz.